assalomu alaykum aziz do'stlar kanalimga va java dasturlash tili bo'yicha yangi video videodarsligimga ya, xush kelibsizlar bugungi video darsligimizda biz sizlar bilan Java da shart operatorlari bilan tanishib chiqamiz unda darsimizni boshladik darsimizni doimidek bo'limlari bor shart operatorlari haqida shart operatorining yozilishi va shart operatordan foydalanish hop kelinglar dastavval shart operatorlar haqida gaplashsak hayotiy misollar bilan tushuntirishga harakat qilamiz. Biz o'zi umumiy hayotimizda doim biz shartlarga e, asoslanib yuramiz misol uchun pulim bo'lsa moshinaga chiqib ketaman agar buni shartga oladigan bo'lsak agar pulim bo'lsa mashinaga chiqib ketaman puliz yo'q bo'lsa piyoda ketasiz bu ham bitta shartga tekshirish endi e, sal tartibliroq qilib tushuntiraman misol uchun aytaylik sizlarni shokolad yegilaring keldi do'konda shokoladni narxi o'n ming so'm sizlar birinchi e, nima qilasizlar do'konga borasizlar va shartga tekshirasizlar shokolad e, bormi agar bor bo'lsa shokolad sotib olasizlar yo'q bo'lsa nima qilasizlar chiqib ketasizlar ho'p mayli kirdilaring shokolad bor ekan endi nimaga tekshirasizlar uni narxini so'raysizlar narxi misol uchun o'n ming so'm yoki bo'lmasa yetti ming so'm bo'lsa yana shartga tekshirish boshlanadi meni pulim bormi agar puliz bo'lsa u narsani olasiz agar bo'lmasa uyerdan yana do'kondan chiqib ketasiz bo'pti aytaylik pulingiz ham bor bo'ldi deylik yana shartga tekshirasiz shu pulim misol uchun aytaylik shokoladn uh, qiymatiga yetadimi shokolad qiymati o'n ming so'm bo'lsa sizda yetti ming so'm pul bo'lsa yana shokoladni uh, olmasdan chiqib ketasiz agar o'sha pul shokoladni olishga yetsa shokoladni olasiz umumiy Unum, olganda faqat shartga tekshiramiz agar yomg'ir yog'sa ko'chaga chiqmayman agar kasal bo'lsam o'qishga bormayman agar pulim bo'lsa bunaqa ish qilaman xullas hammasida shartlardan uh, iborat xuddi shunday dasturlash ham shartlardan iborat misol uchun aytaylik oddiy misol telefoningizni boshiga parol qo'ygansiz parolingizni terasiz uni dastur tekshiradi agar terilgan parol bilan oldin o'rnatilgan parol to'g'ri kelsa sizga telefonni ochib beradi agar to'g'ri kelmasa sizga o'sha yozuvda parol xato yoki bo'lmasa boshqa parol kiriting deb chiqarib beradi ho'p shart operatorlar shu edi endi kelinglar e, java dasturlash tilida shart operatorini strukturasini ko'rsak ho'p umuman e, java dasturlash tilida nafaqat java paчти hamma dasturlash tilida shart operatorlari xuddi shunaqa tartibda bo'ladi ya'ni boshlanadi va qanaqadir shartga tekshiriladi aytaylik e, meni pulim bormi yoki yo'qmi mana bu joyda pulim bormi yoki yo'qmi degan savol beriladi condition checking degan joyda agar e, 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 puliz bor bo'lsa mana bu statement qismiga o'tiladi agar e, e, puliz yo'q bo'lsa o'sha yerni o'zida shart tugaydi ya'ni oddiy misol ham o'sha pulyus bo'lsa o'sha narsani olasiz ya'ni e, statement qismiga o'tasiz yo'q bo'lsa chiqib ketasiz yoki bo'lmasa umuman tugaydi esiglarda bo'lsa false bu xato degani edi true bu to'g'ri degani edi endi sizlar bilan shart haqida gaplashdik va shart operatorlarini yozilishini ham ko'rdik endi kelinglar sizlar bilan shart operatorlaridan foydalanishni ko'ramiz ho'p eng oddiy shart operatoridan foydalanaman ya'ni e, ikkita sonni bir biriga solishtiramiz qaysi biri katta bo'lsa shuni ekranga chiqarishni ko'rib chiqamiz ho'p men ikkita son olaman albatta i tipida misol uchun bunisi number one degan buni aytaylik qiymati oltiga teng yana bitta son olaman bunga number two deyman buni qiymati aytaylik to'qqizga teng va men shart operatordan foydalanaman endi savol tug'iladi java dasturlash tilida shart operatori qanday yoziladi java dasturlash tilida shart operatori if mana bu joyga shart qismi yoziladi va bu yerga umuman bizni yozmoqchi bo'lgan kodimiz yoziladi ya'ni mana bu yerga shart yoziladi agar shart haqiqatdan qoniqtirsa и keyin kod qismiga o'tiladi bo'lmasa shu qismi shunday tashlab yuboriladi kelinglar endi shart yozib ko'ramiz ya'ni olti sakkizdan kattami degan shart yozamiz if dedik bu yerga yozamiz oltimiz number 1 na number 1 kattami number bir todan va mana bu yerga biz bironta bir ma'lumotni chiqaramiz aytaylik agar katta bo'lsa bizga o'sha raqamni chiqarsin и e katta bo'lmasa ya'ni shartni keyingi qismi hozircha bizda mavjud emas katta bo'lsa chiqarsin katta bo'lmasa hech nima qilmasin bo'ldi endi kelinglar shu kodimizni ishlatib ko'ramiz Ko'rayapsizlar, bizga hech nima chiqmadi savol tug'iladi nega degan chunki mana bu joyda shartga tekshiryapmiz agar number 1imiz katta bo'lsa number 2 dan number 1 ni ekranga chiqaryapmiz endi o'zimiz mantiqan o'ylab ko'raylik Number 1imiz haqiqatan number 2 dan kattami? afsuski yo'q chunki number 1 imiz 6 va number 2 imiz 8. biz oddiy holatda bu yerga yozayotgan kodimiz 6 8 dan katta deyapmiz bu, bu yerda de esa xato amal bajariladida va o'sha e, shartni keyingi qismiga o'tmaydi o'tmaydida shu yerni o'zida tashlab yuboriladi ya'ni mana bu joyda xato amal bajariladi ya'ni 6 8 ga kattami deydi katta bas shuning uchun mana bu if false qismiga o'tib ketadi agar true bo'lganda haqiqatdan oltimiz sakkizdan katta bo'lganda bizga oltini ekranimizga chiqarib berar edi endi kelinglar shartni keyingi qismini yozamiz ya'ni els qismi bu agar e tepada olgan natija bajarilmasa e mana bu ishni qilgin ya'ni misol oddiy hayotda tushuntiradigan bo'lsam agar e pulim bo'lsa mashinada ketaman agar pulim bo'lsa mashinada ketaman bizniki xuddi mana bu narsaga to'g'ri keladi agar pulim bo'lsa mashinada ketaman degan joyi mana bu ifli qismi endi lsli qismi nima agar pulim bo'lsa mashinada ketaman bo'lmasachi degan joyiga piyoda ketaman deysizlarku xuddi shunday agar pulim bo'lsa mashinada ketaman degan qismi mana bu tepadagi ifli qismi els qismi bo'lmasa piyoda ketaman deganday qismi endi bu yerda ham biz shartga tekshiramiz agar number bu birmiz mana bu ikkidan katta bo'ladigan bo'lsa number bu birni ekranga chiqar deymiz agar katta bo'lmasachi katta bo'lmasa mana bu tni ekranga chiqarmaymiz uzr a foyalanmana bu tuni ekranga chiqarmaymiz endi qaytadan ishlatib ko'radigan bo'lsak va mana bizga ko'rib turganingizdek sakkiz ekranimizga chiqdi ya'ni bizni shartimiz mana bu joyda qanday amal bajaradi bu joyda xuddi mana shu tepada yozgan amalimizni teskarisini qilib ketadi ya'ni agar number, is, number isa, bu yani, birimiz number 2 dan katta bo'lsa buni chiqardik, ammo bu yerdan false qiymat qaytadida va shartni keyingi qismiga o'tadi shartni keyingi qismida mana buni teskari amalni bajaradi ya'ni xuddi shu narsani teskari shartga tekshiradi Bunday shartga bunday qismga tekshiradi va bizga number 2 ni ekranimizga chiqarib beradi qism xuddi shunday endi biz o'zimiz buni qo'lda yozib ketsak ham bo'laveradi Else if qilib xuddi mana bu yozgan shartimizni bu yerga yozib qo'yadigan bo'lsak ham bizda xato amal bajarilmaydi bizga to'g'ri amalni ekranimizga chiqaradi mana men shunchaki e, ls if qo'shib aniq qismini yozib qo'ydim va oxiriga misol uchun yozaylik l qismiga qanaqadir e, sonni o'zini chiqarib qo'yish ham mumkin misol uchun sou shunchaki nolni o'zini chiqarib qo'ysak ham yani bo'laveradi bu hozir buni tushuntirib beraman endi aytaylik mana bu joyni tenglikka tekshiraylik tengmi degan narsaga men kodni qaytadan ishga tushiraman bizga nol chiqdi savol tug'iladi nega nol chiqdi degan ho'p kelinglar biz yozgan kodimizni tushunishga harakat qilamiz bizda shart bor ekan mana bizda umuman olganda ikkita raqam bor mana bu on hamda mana bu o birinchisi oltiga ikkinchisi sakkizga teng endi biz mana bu joyda shartga tekshiryapmiz agar mana bu on mana bu katta bo'lsa mana bu onni ekranga chiqar deyapmiz endi yani mantiqiy o'ylab ko'radigan bo'lsak number 1 imiz, uh, number 2 dan katta emas shuning uchun bu qismni bajarmaydi va keyingi else uh, else if qismiga o'tadi va yana shartga tekshiradi Number 1, number 2 ga tengmi? 6, 8 ga tengmi mantiqiy o'ylab qarasak 6, 8 ga teng emas shuning uchun bu qismini ham tashlamaydi va eng oxirgi qismiga o'tadi eng oxirgi qismida shunchaki biz 0 ni chiqarib qo'ydik. ya'ni bu buni ham bajarmasa 0 ni chiqarib qo'ydik. endi yani yana hayotiy misol bilan tushuntiraman aytasiz uh, misol um, uchun sizlar aytasizlarki agar pulim taksiga yetsa men taksida ketaman deysizlar pulingni sanaysizlar значит puling uh, taksiga yetmaydi endi nima qilasizlar agar pulim avtobusga yetsa avtobusda ketaman deysizlar avtobusga degan joyi mana bu l if qismi endi avtobusga ham yetmaydigan bo'lib qoldi avtobusga ham yetmaydigan bo'lsa nima qilasizlar ha endi piyoda ketaman deysizlar xuddi o'sha piyoda ketaman qismi mana bu print mana bu ekranga nolni chiqarayotgan qismimiz mana bu birinchi if qismi bu taksida ketish qismi lekin biza taksiga pulimiz yetmadi shuning uchun mana bu l qismiga o'tdik bu yerda biz avtobusga tekshirib ko'rdik pulimizni shuning uchun avtobusga ham yetmadi pulimiz va eng oxirida nima deyapmiz ha endi piyoda ketaman ekanda deyapmiz xuddi shunday mana bu joyda biz ham o'sha hech nima o'xshamasa shunchaki nolni ekranga chiqarib qo'yyapmiz umuman olganda shart operatorlari xuddi shunday tartibda ishlaydi sizlarga e, inshaalloh tushuntira oldim degan umiddaman agar tushunmasalaring video ostida savollaringni yozib qoldirishlaring mumkin buguncha sizlarga ko'rsatib o'tmoqchi bo'lganim bu shulardan iborat edi keyingi video ko'rishguncha xayr